yelkam va qo'lim biroz lat yedi. Halima Ibragimova mashina urib ketgani haqidagi xabarlar tarqalganidan so'ng ilk marta ko'rinish berdi. Xormayla assalomu alaykum. Kecha tarqalib ketgan xabarlar azgina shunaqa falokat bo'lib qoldi. Azgina boshim aylanib, orqada turgan mashina qo'zg'alayotganini ko'rmay qoldim, turtilib ketdim mashina. O'zimdan xavotir olganlarga rahmat, kommentariyalar o'qidim, uyimga kelib xabar olishdi. Birodarlarim, yaqinlarim, mashina yig'ishda nima qilmadimi deb, Barispeti yo'lay ham xabar oldi, rahmat. Menga o'lim tilaganlar ham bo'pti. Bemalol o'lim tilaveringlar, lekin men sizlarga uzoq umr tilayman. Sababi sizlar meni qanaqa yashayotganimni his qilishingiz uchun bo'ptimi? Qishda nima qilmadi, xudoga shukr, havasi yaxshi. Azgina qo'lim latiga, yelka azgina tek yaxshi. 1-2 kunda o'tib ketadi, hayot davom etadi. Xavotir olganlarga hammangizga rahmat, men sizlar hammangizni yaxshi ko'raman. Sog' bo'linglar. Xotiramlar hammasi zo'r. Xudoga bir yoqqan joyimiz bor ekan, bandasini gapirgan gapi g'iybat haqqi borardi. O'zingizlar asraylar.